Uzoq yillar davomida O'zbekistonning yuk tashuvchi avtomobillar bozorida o'rta hajmli, ya'ni Labo'dan kattaroq bo'lgan avtomobillar sinfida qirol kim hisoblangan? Albatta, Gazel. Lekin Gazel ancha-muncha eskirgan, yangilangan Gazel esa qimmat. Buni esdan chiqarmaymiz. Eski Gazel yoqilg'i sarfi bo'yicha juda ham tejamkor emas deylik. Lekin bugun sizga taqdim etmoqchi bo'lgan avtomobilim ham tejamkor, ham effektiv, ham resurs, ham ancha-muncha katta potensialni ham gapirib o'tishimiz albatta kerak. Demak, bugun sizning e'tiboringizda va mening ortimda Shinray oilasida, yuk tashuvchi avtomobillar oilasida popolnenie, ya'ni kengayish, o'rta hajmli yuk tashuvchi avtomobil Shinray T50 yuk tashuvchi avtomobili. Keling, avtomobilning Shinray T30 dan farqini bir ko'rsak. Azgina uzoqlashamiz. Shunda ham katta akasi Shinray T50 azgina ortiroqda turganini hisobga oladigan bo'lsak, uning gabaritlari katta ekanligi so'zsiz ko'rinib turibdi va albatta uning qurilishi ham, ya'ni platformasi ham katta farq qiladi. Agar siz videomizning boshidanoq avtomobilning faralari parlangan ekan desangiz, adashasiz. Ular parlanmagan. Bu transportirovka vaqtida avtomobilning oldi qismini himoyalab turuvchi plyonkaning kleyi farada qolgan. Mana bu qismdan ko'rishingiz mumkin. Uni tozalansa top toza bo'ladi, chinni uchroq bo'ladi, yo'llaringizni yoritadi. Keling, avvalambor dvigateldan boshlaylik. Shinray T30 ni sizga taqdim etganimda siz uni ko'rgansiz va menimcha ortiqcha ta'rif shart emas. Bu yerda xuddi o'sha 16 klapanli Dons tipida gazni taqsimlash bloki tashkil topgan 1.6 litr hajmga ega bo'lgan dvigatel o'rnashgan. Siz uni ko'rib turibsiz. U o'rindiq ostida. Xo'sh, hozir suyanchig'ini orqaga itaramizda avtomobilning salonini ko'zdan kechiramiz. Albatta, torpeda qismi ham o'zgargan. Bu yerda magnitola bor, konditsioner ko'rib turganingizdek bor va albatta rulda gidrousilitel bor. Demak, yuk to'la avtomobilni kuch bilan boshqarish shart emas. Salon anchagina keng, regulirovkalar bor. Sideniyaning spinkasini bemalol regulirovka qilsa bo'ladi, lekin bu eng qizig'i emas. Chunki yuk tashishda komfort emas, balki gabaritlar, qanchalik katta va og'ir yuk olish imkoni borligi muhim. 3.5 ga 1.78, ya'ni uzunligi 3.5, eniga 1.78 va avtomobilning podveskasini sizga ko'rsatishim shart. Orqada para, ya'ni juft g'ildirak ko'rib turganingizdek, resorli va ramadan iborat bo'lgan platformani guvohi bo'lib turibsiz. 55 litr hajmga ega bo'lgan yoqilg'i baki, mana bu yerda kardan o'qini ko'rib turibsiz. Resorlarni ko'ryapsiz. Demak, avtomobilning 3.5 tonnagacha yuk olish imkonini siz yanada kengaytirishingiz mumkin. Rama esa sizga bunda yordam beradi va sizning yukingizni bemalol olishi mumkinligini tasdiqlab turadi. Xo'sh, do'stlar, yana bitta o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, avtomobilning old o'qida ham amortizatordan tashqari resor bor. Aynan shuning uchun aytayapman-ku, bizning o'zbek xalqimiz yuk tashishda albatta avtomobilning potensialini ko'tarib olish imkoniga ega va bu avtomobilda ham xuddi shunday bo'lishiga ishonchim komil. 3.5 emas, 4.5, 5 tonna yukni bemalol bu toychoqqa mindirishadi va boshqarishadi. Avtomobilning narxi haqida hozir to'xtalib o'tamiz. Hali texnik xarakteristikalarini to'liq tugatib olganimizdan keyin, xo'sh, yana nimani ko'rsatishim kerak? Albatta, bu avtomobilda faraga to'xtalganimizni aytib o'tishim kerak. Linzali faralar, demak, qorong'ida ham kechasi ham uni boshqarish anchagina qulay va oson bo'ladi. Mayli, sizni ko'p qiynab o'tirmay, narxni e'lon qila qolay. Ushbu avtomobilning narxi $18,500. Xo'sh, bu yerda albatta avtomobilni rastamoshka qilingan tayyor holat haqida gap ketmoqda. Uning kichik ukasi Shinray T30 xuddi shunday qulayliklarga ega bo'lgan, ya'ni konditsioner, gidrousilitel va hokazo va hokazo, xuddi shunday dvigatel bilan 1.6 litrli Dons bilan jihozlangan va 3 metru 5 santimetr uzunlikda va 1.72 enga ega bo'lgan yuk tashish platformasi va adashmasam 2.72 mi, shunaqa. Anig'ini hozir siz ekraningizda ko'rib turibsiz, men tekst bilan yozdim chunki yodimdan chiqib qoldi.
xuddi shunday yuk ko'tarish imkoniga ega bo'lgan, lekin orqa qismi, ya'ni yukxonasi kichikroq bo'lgan. Lekin buning hisobiga ko'rib turganingizdek, salonda 5 kişi ketishi mumkin bo'lgan. Kimdir double cabin deydi, kimdir crew cabin deydi ushbu komplektatsiyani. Xullas, agar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, Shinerite 32, Shinerite 30 ning double cabinli versiyasi. Ushbu avtomobil albatta katta jamoa bilan, 5 kishilik jamoa bilan ishga chiqadiganlar uchun juda ham qo'l keladi. Va albatta jamoa o'zining ishchi instrumentlarini bemalol yukxonaga yuklab olib ketishlari mumkin. Ushbu avtomobillarning o'ziga xos va qiziqarli, ularga kattakon ustunlik beradigan qismini aytishni unutishga salgina qolibdi. Ya'ni Shinerite 32 bo'ladimi? Shinerite 30 bo'ladimi? Shinerite 50 bo'ladimi? Ko'rib turganingizdek, yukxona kabinadan ajralib turadi va bu sizga avtomobillarni xarid qilib, o'zingizga moslashtirayotganingizda ularning orqa qismini, ya'ni yukxonasini o'rab, tent bilan bemalol yopiq yukxona hosil qilish imkonini beradi va buni ancha gunda oson qiladi. Xullas do'stlar, mana shunday ajoyib avtomobillar, ularning oilasi kengayib bormoqda, chunki 1 yil bo'ldimi, 1 yildan oshdimi Shinerite'ni sizga taqdim etganimizga. Ushbu avtomobillar o'z egalarini topishga, ularning ishonchini oqlashga hamda xaridorlarning mehrini qozonishga ulgurdimi? Demak, ushbu avtomobillar oilasi kengayib bormoqda, talab kuchli. Biz ularni olib kelishni va sizga taqdim etishni davom ettirmoqdamiz. Bizning mijozlar 2 yil kafolat muddatidan foydalanib, avtomobillarni ishonch bilan boshqarishmoqda. Bunisi esa do'stlar, qutilaga joylangan Shinerite avtomobillari uchun ehtiyot qismlar. Nimaga? Chunki Shinerite avtomobillarga beriladigan 2 yil kafolat muddati shunchaki gapda, so'zda, quruq va'dada berilmaydi. Balki o'rtoqla ko'rishingiz mumkin, hammasi ichida ehtiyot qismlar, mana korobkalarda. Dvigatel, uzatmalar qutisi, orqa most, ya'ni reduktor va hokazo va hokazo qismlarga avtomobilga 2 yil ros mana haqiqiy kafolat muddati beriladi. Quruq va'da emas. Mana bu yerda esa do'stlar, avtoservis xuddi shu kafolat muddati uchun javob beruvchi avtoservis bo'ladi. Xullas, hamma xizmatlar shu yerning o'zida ko'rsatiladi. Avtomobillarning o'zini esa mana bunday qilib turna qator qilib sizlar uchun taxlab qo'yamiz. Bemalol kelib, qo'rqmasdan xarid qilib, kafolat muddatlaridan foydalanib, tijorat avtomobillardan foyda ko'rishingiz mumkin. Ularni tijorat maqsadlarida ishlatishmoqda va albatta ulardan foyda ko'rishni allaqachon boshlashgan. Shuning uchun talab kuchliki, biz avtomobillarni olib kelib, sizga taxlab olib kelib, sotib, ko'rsatib, xullas taqdim etishda davom etmoqdamiz. Nima uchun unaqa davomimiz? Chunki avtomobil parki juda ham katta. Men sir bo'lsa ham, tijorat avtomobillarining bojxona omborini sizga hozir ko'rsataman. Ko'rishingiz mumkin, bojxona omborida avtomobillarni taxlab qo'yganmiz, ular ko'p, chunki talab bor va albatta Shinerite oilasida pasajir tashish uchun ham tijorat transporti borligidan sizning xabaringiz bor. Bu mana bu go'zallik asari 4.5 metr uzunlikdagi X30L, ya'ni long versiyadagi xuddi shunday Shinerite 11 kishilik pasajir tashuvchi mikroavtobusi, avtobus mikroavtobus deylik, juda ham qulay. Xuddi o'sha dvigatel, xuddi o'sha komplektatsiya, gidravlikskiy usilitel ruli, ya'ni gidravlik rulni kuchaytirgichi, juda ham chiroyli salon, monitor, konditsioner. Bunda albatta konditsioner tizimini biz ikkinchi va orqa qatorlarga alohida havo uzatish tizimlari mavjudligini aytib o'tishimiz kerak. Bu pasajir tashishda pasajirlarning qulayligi uchun albatta juda ham katta ahamiyatga ega. Orqadagi deflektorlarni ko'ryapsizlar, bemalol eng oxirgi qatordagi pasajirlaringiz ham albatta qulaylikda o'z manzillariga yetib olishadi. Oynalarni ko'ryapsizlar, mesorubka bo'lsa ham, qo'lda bo'lsa ham ochiladi. Orqada ham fortichkalar ochiladi. Mana masalan, bundoq qilib ko'rsataylik. Salonga kirib o'tirishimiz shart emas. Orqadagi mana bu fortichka ham albatta ochiladi. O'zingiz tushunib turibsizlar. Xullas do'stlar, Shinerite oilasi kengayishdi, kengaymoqda. O'ylaymanki, sizlar o'zingizga kerakli bo'lgan
ticaret transportını aynen Shinyrai ailesinden topasıyla ve harit kılasıyla bunun için Bestium Honji avtosalonuna merhamet kılıyla manzil yana bir bor eslatib o'tamiz. Sergili Bitonka yani Kumariq mosti hamda ipodromga qarab ketaverish yo'nalishda chap qo'lda ko'rishingiz mumkin. Ladaning avtoservis Rudol degan joyini ro'parasida Bestium Honji avtosalonida sizlarni kutamiz. Bemalol mana ko'rasizlar avtosalonning oldiga pasajir transportini ham yuk tashuvchi transportni ham taxlab qo'yganmiz. Hammasi sizlarning xizmatingizda. Xullas sizlarni Bestium Honji'da kutamiz. Kelib, o'zingizning tijorat transportingizga ega bo'linglar.